Ketsinda. Hammani oldiga borib. Lekin bizga ham kelgan, bo'ptimi? Xudo xohlasa, xudo Videolarga oldirib, men fleshka qildirib qo'yaman. Juda ustaman undaqa. Ha. Nima aytib beryapman? Mana shunaqada ko'rishmas ekan aya. Ashu давай maza qildik, borlaringga shukur. Yaxshiyam kelganimiz yo'qlar. Hali ketamiz o'zilaring. Ashida. Qani, o'g'lim, ha, o'g'lim. Chiroyli qadam. Meni bolamga duo berasizlar. Katta katta o'qishlarga kirib, yerda oldidagi hofiz. Ilohim, ilohim, omadini bersin. Ha, o'g'lim. Boshla. Onajonim, izlaringni ko'zga sursam maylimu? Onajonim, izlaringni ko'zga sursam maylimu? Yoningizda erkalanib jilva qilsam maylimu? Katta bo'lgan beshigimni tillo qilsam maylimu? Oydayin to'lgan yuzingga ming termulsam maylimu? Oydayin qizlar yaratding, dovyurak o'g'lonlar. Guldayin qizlar yaratding, dovyurak o'g'lonlar. Tim qaro tun sochlaringga tushmasin hech oqlar. Bosh egib ta'zimda durman, ammajonim, siz uchun. Bir umr nomingizni kuylar o'g'lingiz siz uchun. Bosh egib ta'zimda durman, onajonim, siz uchun. Bir umr nomingizni kuylar o'g'lingiz siz uchun. Onajonim, izlaringiz ko'zga sursam maylimu? Yoningizda erkalanib jilva qilsam maylimu? Mayli, mayli, mayli. Mayli, mayli. Aytaver, aytaver. Voy, eskina. Bitta pesha qiymagandan keyin. Eshik yorug' shekilli. Eshik yorug'. Bizlar fonar yoqadi hozir. Allohga shukur. Xudoga shukur. Hayotxonniki ham bor. Ko'zim oqqan. Ha, turibdi, ustiga qo'yib qo'ying. Hozir yonadi. Turibdi ustiga. Yorug'i bor ekan, hayotxonmi? Nargis chehra, orom jon, ko'zlaringni yashir. Senga jonim bo'lsin qurbon, ko'zlaringni yashirma. Tortinmasdan bergin javob, ko'zlaringni yashirmay. Oh, bir boqishing jonga darmon, ko'zlaringni yashirma. Bir boqishing jonga darmon, ko'zlaringni yashirma. Payvasta qosh kiprigi yo'q, sen oqtobon janona. Yashang. Har sohada javlon urar, mehnat qilib mardona. Senga atab g'azal yozsam, misrolari bo'ldi ravon. Bir boqishing jonga darmon, ko'zlaringni yashirma. Bir boqishing dardga darmon, ko'zlaringni yashirma. Quvonaman rosidan, ular menga yo'qligiga. Aziz jonim ming aylansin, ammamning bir todligiga. Quvonaman duosidan, g'amlar menga yo'qligiga. Aziz jonim ming aylansin, ammamning bir shodligiga. Onam, onam, jonim onam, onamning bir shodligiga, ey ammamning.